Bugun ota-onalar bilan oq bo'lishlik masalasi Alloh taolo jonimizni olmay turib do'zaxda bizlarni pishirtiradi. Bugun aka-ukalar bilan orani ochganlar, salom alayk qilmaydiganlar. Nima uchun? Xotin uchun. Bolalar, ikkita yosh bolani o'zaro janjali va suhbati uchun ikkita katta odamlar gaplashmaydi. Ikkita katta qo'shnilar arazlashgan. Nimaga? Buni bolasi meni bolamni urdi, buni bolasi meni bolamni so'kdi. Tamam, boshqa masala yo'q. Birodar, yosh bolalarni ishiga aralashavering siz. Ertaga xotinlarni ham ishiga aralashasiz. Ular urushgan bo'lsa, qanday urushgan bo'lsa, xuddi shunda yarashadi. Bir qarich yer uchun yoki bir dunyoviy moddiy masala uchun qarindosh urug'chilik aloqalarini uzganlar. Bir yer uchun talashganlar. Boshqa masalalar uchun